assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar mana yangi bir kanal ochdik bu kanalning nomi saodat sari deb nomlanadi endi bu kanalni ochishimizdan maqsad nima hayot shunday narsaki uni bir uzun yo'lga o'xshatishimiz mumkin yana biz bilamizki hayotda har xil insonlar bo'ladi ya'niki har bir insonning o'z fikri o'z dunyoqarashim bor ba'zi odamlar borki o'sha biz aytgan hayot deb atalmish yo'ldan biroz chetga chiqib qolgan bo'lishlari mumkin kanalning maqsadi shundaki ana shu yo'ldan biroz chetga chiqib qolgan insonlarni to'g'ri yo'lga kirib olishlari uchun birozgina bo'lsada yordam berishdir qani unda tayyor bo'lsangiz biz boshladik bismillohi rohmonu rohiym agar siz har bir ishni shu so'z bilan boshlasangiz albatta ishingiz barakali bo'ladi buni esingizdan chiqarmang endi birinchi masalaga to'xtaladigan bo'lsak men sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman sizning bir rejangiz bor masalan tasavvur qiling avtomobil sotib olmoqchisiz va shu maqsadda pul jamg'armoqdasiz lekin hayot muammolarsiz bo'lmaydi masalan siz kasal bo'lishingiz yoki bir qandaydir muammo bo'lib siz jamg'argan pulingiz yo'q bo'lib qolishi mumkin siz bunday holda nima qilasiz yana pul jamg'arishni boshlaysiz lekin yana qandaydir muammo sabab bo'ladiki yana o'sha jamg'argan pulingiz yo'q bo'lib qolishi mumkin endi savolni diqqat bilan eshiting qanday qilib siz muammolaringiz bo'lsa ham pulingizni ko'paytirishingiz ya'niki ko'zlagan maqsadingizga yetishingiz mumkin savol agar tushunarli bo'lgan bo'lsa o'ylab olishingiz uchun yigirma soniya vaqt beramiz o'ylaymanki bu savolga turli xil javoblar bo'lgan ya'niki biroz avval aytib o'tganimizdek har bir insonni o'z fikri o'z dunyo qarashi mavjud endi hayotimiz davomida orttirgan tajribalarimizga binoan ushbu masalani ko'rib chiqamiz ushbu rasmga e'tibor bering xullas tasavvur qiling daryo bo'yida uyingiz bor u yerda hovuzingiz yani va mevali daraxtlaringiz bor ya'niki siz o'sha daryodan chelak orqali hovuzingizga suv toshimoqdasiz va hovuzingizda suv ko'paymoqda ya'niki siz pul jamg'armoqdasiz va pulingiz ko'paymoqda lekin mevali daraxtlaringizga suv quyishingiz ya'niki ularni parvarish qilishingiz kerak bo'ladi aks holda ular qurib qolishi mumkin siz majbur bo'lasiz hovuzingizdan suv olishga ya'niki siz pul jamg'armoqdasiz va sizda muammo yuzaga keldi va pulingiz ya'ni jamg'argan pulingiz kamaymoqda buning uchun nima qilishingiz kerak shuning uchun siz chelakda suv toshimasdan o'sha daryodan hovzingizga ariq ochishingiz ya'ni yo'l ochishingiz kerak mana bunday endi hayotga kengroq nazar bilan qaraymiz hayotingiz yaxshi ya'ni yaxshi yashamoqdasiz vaholanki bunday yashashingizni ko'rib yoningizda qo'shnilar paydo bo'ldi odamlar borki havas qiladi odamlar borki hasad qiladi agar hasad qiladigan inson bo'lsa qiyinchilik bilan emas balki ayorona yo'l tutadi mana bunday bu vaqtda siz nima qilmog'ingiz kerak siz o'z arig'ingizni tozalab turishingiz ya'niki qo'shningizga bu ishni noto'g'riligini qiyin bo'lsada o'z arig'ini ya'ni o'z yo'lini ochishi kerakligini tushuntirishingiz kerak bo'ladi keyin hammasi yaxshi bo'ladi aytishadiku mehnat mehnatning tagi rohat deb hasad qilish emas havas qilib yashash kerak agar ushbu videomiz kimgadir ozgina bo'lsa-da yordam bersa biz bundan xursand bo'lamiz agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa layke va podpiska tugmasini bosib qo'yasiz keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling